Sirdaryo viloyatining ma'muriy markazi hisoblangan Guliston shahrida keyingi yillarda ma'muriy binolar, aholi uchun turar joylar, yo'llar va xiyobonlar barpo etilmoqda. Shu kunlarda shaharning janubiy kirish darvozasi bo'lgan M34 Toshkent-Dushanbe avtomobil yo'lining 121-kilometridagi yo'l o'tkazgich qaytadan barpo etilib, foydalanishga topshirildi. Guliston ko'rkiga ko'rk qo'shayotgan muhim bu yo'l o'tkazgich albatta harakat xavfsizligini ta'minlashda ham muhim ekanligi ta'kidlandi. Ko'prik qurilishida ishtirok etib faollik ko'rsatgan quruvchilar munosib taqdirlandi. Men hozir mana shu hozir yurib kelyapman, ko'rib turib mana bu rang-barang chiroqlarni yoki yoniga qo'yilgan mana bu jihozlarni ko'rib, hatto hozir tasavvur qilyapman, kechasi xuddi bir nima deydi Toshkentga o'xshatyapman men bunday anaqaydi. Shaharga bitta ko'chada bitta ko'prikdan kirib, bitta ko'prikdan chiqilardi. Mana endi bo'lsa, mana xohlagani masalan bittasidan kiradi, bemalol Toshkentga ketayotganlar nariga ko'prikdan bemalol chiqib ketaveradi. Ushbu yo'l o'tkazgich 1983 yilda qurilgan va oxirgi vaqtlarda unda ko'pgina yoriqlar yuzaga kelib, foydalanish uchun xavfli bo'lib qolgan edi. Guliston shahrini mahalla qismi bilan o'zaro bog'laydigan ushbu ko'prikda O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyatiga qarashli ko'prik qurilish tresti unitar korxonasi mutaxassislari tomonidan 81.7 milliard so'mlik rekonstruksiya va obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Zamonaviy texnologiya asosida qurilgan, oldingi qurilgan ko'priklarning muddati 50 yil bo'lsa, hozirgi 70 yil, 80 yil tashkil qilinadi. Sababi bu Sirdaryo viloyatida yer sho'rligini inobatga olinib, zamonaviy betonlar, yaxshi ustunlar qo'yilgan. Zilzilaga bardoshligi ancha yuqori. 1 yil 3 oy davomida qurib bitkazdik. Ko'prikning uzunligi 750 metr, eni esa 22 metrni tashkil etib, 13 tonnagacha yuk ko'tarish quvvatiga ega. Undagi ikki tasmali avtomobil yo'lida bir kunda 50 mingdan ortiq transport o'tkazish imkoniyati mavjud. Piyodalar uchun ham qulayliklar yaratildi. Tunda ko'prikda bemalol harakatlanishlarini ta'minlash uchun 97 ta elektrodiodli yoritgichlar o'rnatildi. Oldin ikki qatnovli bo'lgan, hozirda yangi qurilish materiallaridan foydalanib, zamonaviy tarzda hozir endi to'rt qatnovli ko'prik foydalanishga topshiryapmiz. Ko'prik qurilishida o'zimizdan 150 ga yaqin texnikalar ishtirok etishdi. Umuman olganda mana shu yerdagi aholi narigi tarafda bozor tarafga o'tish uchun ancha og'iri yengil bo'ldi. Foydalanishga topshirilgan yo'l o'tkazgich albatta shahar ko'rkiga ko'rk qo'shish bilan bir qatorda harakat xavfsizligini ta'minlashda muhim ahamiyatga ega bo'ldi.